5 yil ketadi. Keyin har bir yilda 3 tadan shox chiqaradi mana shunaqa. 3 tadan shox chiqaradi. 3 tadan shox chiqaradi. Buni umrini bilaman desangiz, mana shuni sanab chiqasizda 3 ga bo'lasiz. Yana 4-5 yil qo'shasiz, shunda umriga chiqadi. O'zi asosan 40 yildan 100 yilgacha yashaydi, undan ham o'tmaydi. Xurmo. Xurmo. Bir solganda 20 kilodan 300 kilogacha soladi. Allohu akbar. 300 kilogacha soladi. Bu odam alayhissalom yer yuziga tushganda eng birinchi ekkan ko'chatlari ham shu bo'lgan ekan. Subhanalloh. Odamga o'xshagan daraxt. Odamga o'xshagan daraxt, hamma narsasi odamga o'xshaydi. Hattoki changi bor, changi. Changini hidlab ko'rsangiz, erkakda urug'ini hidiga o'xshaydi. Allohu akbar. O'zi. Shuning uchun bepushtlarga buni berishadi, changini berishadi. Allohu akbar. Ikkala asalga aralashtirib, o'sha changini bersangiz bepushtlar. Va nima, naxlami termida? Talan naxlami nima? Ha. Deydi, o'sha narsasi bor, budra deyishadi. Hamma narsasi foyda. Injiqligi ham odamga o'xshaydi. Qarash ham qiyin. Odam injiq bo'ladi. Keyin buni danagini yerga tashlasangiz, danagidan chiqmaydi. Yonida o'z bolachalari chiqadi. Ana kichkina anaqa bolachalari bo'ladi, ko'rasizmi? Ha. Bolachalari chiqadi, yonida danagini tashlasangiz danagidan chiqmaydi bu. Hamma narsasi foyda. Mana bu orasidagi narsasi bor mana, masad deydi. Fijidi hablum min masad. Masad, masad degan narsa mana shu. Buni suvga bo'ktirib qo'yishadi-da, mana shunda arqon to'qishadi. Hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi karavotlarni ko'rasiz borganda, o'sha ham mana shundan to'qilgan. Biron narsasi foyda olgan, islom bo'lmagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yostiqlarning ichida machalkasi ham shundan bo'lgan. Shuning uchun Umar radhiyallohu anhu keladilarda bo'yinlari qizarib ketgan holatda ko'radilar, dedi: "Ya Rasululloh, siz sarvari koinot bo'lsangiz, payg'ambar bo'lsangiz, haligi Rum, Fors podsholari maza qilib har yostiqda yotibdi. Siz yotgan narsangizni qarang" deydilar. "Ey Umar, bizga jannat, ularga dunyo bo'lishini xohlamaysizmi?" dedi. Keyin kishi yig'laydi. Umar radhiyallohu anhu o'zlari ham xalifa bo'lganlarida butun dunyoni mol mulki Madinaga oqib keladi. Hamma joyda mol mulki Madinaga oqib keladi. Lekin Umar Xattob o'sha nima holatda yashar ekanlar. Allohu akbar. Keyin sahobalar aytishadiki, hali chet davlatlarda elchilar kelyapti, podsholar vakillari kelyapti, uyalyapmiz deyishadi. Shu bunaqa holatda ko'rsatgan uyalyapmiz, podshomiz haligi bir yaxshilab chiroyli kiyintiraylik, brend qilib deydi. Kim aytadi buni, kim jur'at qila oladi deydi. Qizlarga aytaylik, qizlar aytsinlar deydi. Hafsa onamiz keyin borib turib, ming andisha bilan dadajon dedi, endi Rasululloh zamonlarida qolgan haligi kambag'alchilik kunlari o'tdi endi deydi. Sal o'zingizga qarang. Uylarni remont qilaylik, pardalarni o'zgartiraylik, kraska qilaylik deymiz. Qizlar deb termulib qaraydi, aytadilar: "Qizim Hafsa" deydilar. "Shu gaplarni nega siz aytyapsizmi?" deydi. "Siz Rasululloh bilan bir yostiqqa bosh qo'ygansiz, qanday yashaganlarni bilasizlar" deydi. "Bir oylab qozonlari qaynamaganini ham bilasizlar" deydi. Sahobiylar Asmo onamiz borlar-ku, Oysha onamiz opchalar, ota bir, ona boshqa. O'sha kishi aytadilarki, Madinada farzandli bo'ldim deydilar. Farzand ko'rdim deydilar, Abdullohni deydilar. O'shani bolani tanglayini ko'tarishlik uchun deydilar, bir dona xurmo topa olmadim deydilar. Subhanalloh. O'sha farzandni tanglayini ko'targanda bir dona xurmo topa olmadim deydilar. Sahobiylar mana biz yerga tashlaydigan xurmoni olib 3 kunlab danagini so'rib yurgan kunlari bo'ldi. Biz endi qo'y yo'g'odan boshdan keyin xolasa yeymiz, xolasa yeymiz. O'sha deydilar, Rasulullohning qanday hayot kechirganini bilasizlar deydilar. Biz Rasululloh, Abu Bakr uchalamiz bitta odammiz deydilar. Ikkalalari manziliga yetib oldi, bitta men qoldi deydilar. Qizim menga bu gapni boshqa aytganda yig'lagan. Allohu akbar. Hamma narsasi foydali xurmo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asosiy taomlari nima bo'lgan? Xurmo bilan asvadan degan-ku. Suv bilan xurmo edi degan. Bulardan hozir yaqin-yaqingacha echkini suti, suv o'sha bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dengizdan uzoqda yashaganlar, dengizdagi baliq yeya olmaganlar. Lekin baliqdagi hamma vitaminni Alloh taolo xurmoga bergan. Allohu akbar. Insonning jismiga kerak bo'lgan hamma vitamin bor-da, temir moddasi, kalsium, fosfor, boshqa hammasi. Hattoki Alloh taolo Maryam onamizga nima deyapti? Va huzzi deyapti. Xurmoni silkiting deyapti, sizga rutob tushadi. Rutob haligi o'rik qo'yganingizda birinchi g'o'ra bo'ladi, keyin sarg'ayib pishadi, keyin qoqiga aylanib turshak bo'ladi. Rutob o'sha yangi, eng o'rikni sarg'aygan pishganda, u yumshoq bo'ladi. Uni muzlatgichda saqlash kerak. Shunday rutob shunday zo'r narsa, yeyaverasiz, yumshoq bo'lgancha ketaveradi. Imom Muslim rahimahulloh ilmga sho'ng'ib ketganlarida bir kechada bir lagan deb bo'kib o'lib qolganlarda. Aynan asha ya jariya deydilar, yeb bo'ldingiz-ku deydilarda. Ya yeb qo'ydimmi deydi. Shirin narsa. Alloh taolo ham biz yangi tug'ilgan ayollarga atalab beramizku, yo'qotgan bu joyda rutob berishadi. Chunki insonning jasadiga kerak hamma narsa bor. Allohu akbar. Ha, yana bitta sababi, bitta foydasi. Mana bu xurmoni ko'ryapsan, buni silkitib bo'ladimi? 10 ta baqat odam kelsa ham silkita olmaydi. Min babi avla nima edi? Alloh taolo yangi tug'ilgan ayol uni hech qachon silkita olmaydi. To'g'rimi? Alloh taolo aytyaptiki, sababini qilgin deyapti. Taomlar pish og'zimga tushdi, yotavermagin. Sal harakating sababini qilgin. Bo'lmasa Alloh taolo olib kelib qo'ysa ham bo'lar, to'g'rimi? Og'izlarni ochib tursa, shuni og'ziga solib qo'ysa ham bo'ladi. Bunday emas, sababini olgin deyapti. Subhanalloh. Ular hamma narsasi foydali. Ikkita dehqon talashib qolibdi-da, Suriyalik bilan Iroqlik. Iroqliklar xurmochi bo'ladi. Iroqda 300 dan oshiq turi bor xurmo. Maşallah. Ba'zi bir aytadi, bir yilda 2 marta hosil beradi, uni bilmadim, lekin haqiqatda 300 dan oshiq turi bor. Biz olmalarga o'xshab ularda xurmosi ko'p, Basralarda, haligilarda. Suriyalik bilan Suriyalik zaytunchi, ikkalasi talashib qolishdi. Qaysi biri afzal, xurmomi, zaytunmi deb. Bitta fazlan sanab-sanab ketadi, sanab oxiri borib turib taqalib qolishdi danaga. Xurmochi aytdi, biz buni danagini olib debdi, buni tuyib mol qo'ylarga beramiz. Sahr kasalliklar bor-ku, eng zo'r narsa sahr kasalliklar, qand kasallik. O'shanaqalarga beramiz degan ekan, yo biz buni tashlab yuboramiz degan ekan. Xurmo zaytun danagini tashlab yuboramiz. Ya'ni hamma narsasi foydali, biron narsa. Subhanalloh. Masjidlar mana shunday bo'lgan, tomlarni bu bilan yopishgan. Asosan nimaga o'xshatganlar buni? Mo'minga o'xshagan. Mo'minga o'xshagan qishin yozin bir yashil daraxt bor deyiladi. Qaysi daraxt desam, terakmi? Yo'q, unga o'xshagan, yo'q, yo'q. Umar Abdulloh ibn Umar man hayolimga aytib keyin bildim dedi, lekin uyaldim dedi, andisha qildim. Keyin xurmo emasmi degan, ey ha dedi, dadam qo'limdan ushlab chiqib ketdi. Dadam meni aytgim keldi, Abu Bakr u andisha qildi. Aytmaysan bu o'g'lim, falon falon narsalar yaxshi bo'ladi. Subhanalloh. Rasululloh xurmosi yo'q xonadan ochib qoldi degan. Xurmoning eng afzali qaysi? Ajva. Ajva o'shanda 7 don Madinaniki degan. Shuning uchun mana bu yerda haramlar yonida arzon xurmolar ham bor, ajva 20 15 Bu Madinaniki emas-da. Madinanikimi bo'lganda unda haligi sehr ham zahar ham ta'sir qilmaydigan xususiyat yo'q-da unda. Shuning uchun Madinanikimi deb so'rash kerak-da. Madinanikimi deb. Madinanikini past oliya tomonnikini, yuqori qismnikini sehr ham zahar ham ta'sir qiladi. Buni geolog olimlar aytishadiki, yuqori qismda magnit maydon juda ham kuchli deyishadi. Telefon bo'lsa signal o'ynab qoladi, magnitni po'lab kuchli. O'shandanmikin sehr zahar ta'sir qiladi? Alloh alam, Allohning ishi, lekin masalan ajvani jannatning mevalasidan deganlar, tiryoq deganlar. Tiryoq degan zaharni kesuvchi narsa degan. Anti zahar. Keyin o'shaligi foydasi bor. Eng asosiy taomlar nima? Xurmo bo'lgan, o'sha kasal ham bo'lmaganlar, to'qis ayollari bo'lgan, soppa-sog' bo'lganlar, asosiy hamma jigar og'riganlar, jigarlarga hamma narsaga foydali. Yaqinda kattani bitta kattani haligisi Germaniyaga borib kelibdi. O'sha aytyapti, doktordan so'radim deydi, professor, eng katta professordan so'radi. Nima qilish kerak, nima yeyish kerak desa, nima yeyishim kerak desa, "Знаешь арабский финик" dedi. Arablar xurmosini bilasan, o'shani hamma yesa bo'laveradi. Hamma narsaga foydali. Hamma narsaga. Rasulullohning asosiy taomlari mana shu narsa. Ko'p narsadan kech qoldilar. Unda qilib aytaverasiz. Endi o'sha xurmoni hamma narsasi foydali dedik-da. Mana sizlarga buni hosil berishi iyun iyulda oxirida pishib bo'ladi. Avgustda o'sha teri bo'linadi. Buni bir yilda 3 tadan shox chiqaradi. Ziroat 3 tadan shox chiqaradi, keyin yoshi 40 yoshdan 100 yil. Payg'ambar zamonidan qolib ketgan xurmo yo'q-da. Ekkan joylari bor. Salmon Farisi hozir xohlasam o'sha joyga olib boraman. Payg'ambar ekkan o'zining qo'llari bilan ekkan joylari bor. O'sha mintaqa bor. Lekin xurmo yo'q. Xurmo 1 kilo solganda o'sha 200 kilo, 300 kilogacha soladiganlari bor. 20 kilodan, rosa shingili rosa soladi. Asosan kutib olganda ham shingili bilan berishgan, beri eziq joyida. Quboni yonida. Shuning uchun nomi ham beri eziq degan, xurmoni shingili degan. Asosan eng yaxshi ko'radigan insonlar mevalari. Subhanalloh. Madinani Xurmozor vodiy deyiladi. Asosan Makkaliklarda tush ko'radilar, aytadilarki, tush ko'rdim, tushimda Xurmozor vodiyning ichiga borayotgan ekanman deydi. Uritu dara hijratikum deganlar, hijrat qilib boradigan joyim ko'rsatildi. Keyin Madinaga kirib kelayotganda Qubodan oldin Asaba degan joy bor. O'sha yerda turib qoladilar. Abu Bakr ya Rasululloh, o'ylanib qoldingiz desa, hali tushimda ko'rsatilgan joy-ku deydi. Allohu akbar. Yahud nima uchun yahudlar bu yoqqa kelib qolgan deymiz biz? Banu Qaynuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza degan qabilalar bo'lgan. Ularga Madinada pishirib qo'yibdimi deymiz-ku biz. Ularda kitoblarda oxir zamon payg'ambari sho'rlik Xurmozor vodiyning ichidan chiqqan. Madinada ko'p joy sho'rlikda. Suvlari ham sho'rlik. Illo haligini haligisi bor, Salmon Mazrat Usmon bor, Ber Ruma degan. O'shani ta'mi haqiqatan Zamzamga o'xshaydi. Va quduq, ha? Quduq. Hijrat qilib kelganlar, Makkadan hijrat qilib kelganlar, Madinada 20 dan oshiq quduq bo'lgan, buloqlar bo'lgan. Lekin birontasini ta'mi Zamzamga o'xshamas ekan. Zamzam ichib yurgan odam boshqa suv ichsa darrov bilinadi. O'g'illarim, "Dada, Zamzam tugabdi" deydi. Hadi suv ichaver desam, Zamzam kerak. Zamzam ichsa qorni og'rib qoladi-da ular. Ular ham, sahobiylar ham boshqa suvlarni ta'mini uncha yoqmagan, xushlashmaganda. O'rganisholmagan. Ruma degan quduqni o'sha ta'mi Zamzamga o'xshagan, lekin uni hali yahudiyning qo'lida bo'lgani uchun ba'zilar Bani G'iffor deydi. Shu yahudiy bir siqim xurmoga.